Demek bana şimdi yakışı pozitif keyfiyatta biz omonomon dasturunu devam ettiramiz. Va navbatdagi mehmonlarimizni mamnuniyatingizga mehmonxonamizga chorlar ekanmiz. Ular haqida bemalol ishonib ayta olishimiz mumkinki, iqtidorli aktyor hamda aktrisamiz bugungi kunda o'zlarini bir ajoyib qiziqarli talqinlari bilan ko'pchilik tomoshabinlarining mehrini qozon olgan yosh umidli aktyorlarimiz hamda aktrisalarimiz tashrif buyurishgan. Marhamat qilib qarshi olasiz Qodirxon seriali orqali bizga tanish bo'lgan chehralar Usmonbek hamda Sug'diyona xonlarni taklif etganmiz, ularni esa chorlaymiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik sizlarni, Sug'diyona Usmon. Marhamat. Xush kelibsizlar. Qana choylardan. Xush bo'ling. Bahodir aka, tuzim soqa. Rahmat, rahmat. Juda ham bir-biringizga yarashgan bir qiziqarli ijodiy juftliksiz. Va xush kelibsiz. Siz ikkingizni tomoshabinlarimiz o'sha Bahodir aytib o'tganlardek mening yurtim telekanalda namoyish etilayotgan Qodirxon serialidan tanishadi, bilishadi. Agarda yurtdoshlarimizga salomlaringiz bo'lsa, marhamat. Usmon, Sig'ziyona, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum, aziz tomoshabinlar, ko'rsatuv ijodkorlari. Tongingiz xayrli bo'lsin va bugungi kuningiz chiroyli o'tsin oxirigacha. Xo'p, Qodirxon serialiga keladigan bo'lsak, Usmon, birinchi siz boshlang. Avvalambor assalomu alaykum barcha bizani kuzatuvchilarga, tele tomoshabinlarimizga, barchalarni boshlangan tongingiz xayrli bo'lsin, omadli o'tsin. Bu savolga keladigan bo'lsak, birinchi o'zi Qodirxonga Sug'diyonadan oldin men qo'shilganman. Ikkinchi mavsumni oxirrog'ida, ya'ni o'sha rejissyorimiz Muslimali bitta epizodga chaqirganlar, amakini jiyani bo'lib chiqadigan o'sha Alisher Boyi jiyani bo'lib. O'sha epizodga kelib turib, bitta epizoddan keyin o'sha komediya nimadir qilib o'qiganman, o'shandan keyin qolib ketganman. O'zi yo'q narsa, etta ustozlarimiz bo'lishgan mana shu Qodirxon serialida, ya'ni Bahrom obrazini gavdalantirgan ortiq aka bo'lganlar, yo seriozniy sani roling deganlarida Muslimali yo yo o'xshayapti, bo'ladi bo'lgan. Shu orqali mana shu komediya qolib ketganmiz. Va tomoshabinlarimizga manzur bo'lyapti. Aha, Sug'diyonani qayerdan topdingiz? Madaniyat institutidan topishgan. Men o'z sochlarim qop-qora bo'lgan, deyolmi, sariq bo'lmagan. Keyin mana shu Qodirxon o'sha Muslim akalar kelishlaridan ozgincha oldin kestirgan bo'lganman, sochimni sariq qilib olgan bo'lganman. Keyin men borganimda o'zi men ijobiy rollarni xohlaganman-da, xalqimizning sevimli aktrisasi bo'lishni xohlaganman. Keyin turishim salbiyga tortgandi, o'shaning uchun kursdoshlarimdan yana 2 ta 3 ta kursdoshlarim borishgan men bilan birga, ularga ijobiy rolni berishgandi, bu qiz salbiyga tortargan ishgan. O'shanda oppo bekor kesibman deya sochimmi deganman de. Rosa afsuslanganman de. Endi shunaqa bo'ladimi, har doim salbiy berishadimi menga degan fikr o'tgandi. Keyin o'sha salbiy berishgan, lekin o'shanda niyat qilganman. Mayli, Alloh peshonamga shu narsani yozgan ekan, shu rolni yozgan ekan, mayli omadli bo'lsin. Xudo xolasa omadli kelsin. Xalqqa manzur bo'ladigan rol bo'lsin deb niyat qilganman. Demak, ijro yaxshi bo'lgan va qaysidir ma'noda soch turmagingiz ham sizga mashhur bo'lishingiz uchun yordam bergan. Bekor soch kesgan ekanlar o'shanda. Siz bilamizki, serialda birinchi bir-biringizga raqobatchi bo'lib, keyin nafratdan sevgigacha bir qadam deganlaridek, sizlarda ham shunday bo'lgan. Keling, o'sha sevgi izhorini qiling. Sevgi izhorimi? Shu jarayondan kelib chiqibman. Yo'q, yo'q. Ana o'sha serialdagi birinchi qilgan sevgi izhoringizni, o'sha birinchi qo'yilgan epizodni, o'sha sahnani hozir qilib bering. Bu 1-2 yil oldinmi? Eng qizig'i nimada aytayman? Bu serialda Usmon birinchi bo'lib menga sevgi izhor qilmaganlar. Sug'diyona sevgi izhor qilgan menga. Men sevgi izhor qilganman bularga. O'shani qilib qoling. Unda vazifa darhol teskarisiga o'giriladi. Sug'diyona xon, marhamat. Bo'la qoling, gapiring, men ketishim kerak. Anaqa, Usmon, manzilingiz qayerda? Manzilimni nima qilasiz?
o'zi kerak. Ja bo'lmasa anu amakizlarni uyi bor-ku, o'sha manzilni bersangiz ham bo'ladi. Bo'ldi, endi shuncha pul berdim-ku. Yana nima ustimdan yozormoqchimisiz? Yo'q, ustingizdan yozishga emas. A nimaga undi? Manzilni bering bo'ldi. Yo'q, bermayman. Bermaysizmi? Bermayman. Bo'pti, unda o'sha amakizlarni uyini manzilini topaman-di, o'sha yerga jo'nataman sovchilarni. Qanaqa sovchi? Sovchidagi sovchi, axir o'zingiz sovchi jo'natmaganingizdan keyin men jo'nataman-di, yaxshi ko'raman, nima qiling? Siz mangami? Ha? Bu yerda mashina edi, men mashinadan tushgan, men aylanib o'tganman. Tushmoqchilardan tushirgan joyim bor. Yurkatdik ko'rsatuvdan chiqib ketmasanglar bo'ldi hozir. O'zi hayotda ham bo'lganmi? Asl jalb qilsak bo'ladi. Albatta, men chaldim, bilmadim, siz nimagadir chaldingiz. Men rolga berilib ketdim, ijrolarga berilib ketdim. O'zi hayotda ham bo'lganmi? Qizlar sevgi izhor qilganmi? Ayniqsa mana shunday omadli bo'lgan roldan keyin Instagram ijtimoiy tarmoqlarda. Unda bo'ladi, yozishadi, ana muxlislar yozishadi, masalan, Instagramdan. O'zlari hayotda sevgi izhor qilib qolmaganmilar ish qilib? Ko'p bunaqasi. Yaqinlashamiz. Sizni ko'rarga ko'zlari yo'q-ku nazarimda tushunishi bo'yicha. Shamollarni eltgan ma'lumotlarga qaraganda, aynan bugungi kunda Qodirxon serialini ssenaristi, ya'ni o'sha bir bugungi kunda olinadigan tasvirga olish ishlarida bo'ladigan ssenariysi yo'q ekan. O'zingiz so'zlarni, o'zingiz sahna ko'rinishlarini imkoni boricha rolingizdan kelib chiqqan holda ijro etayotgan ekansiz. Bu qaysi shamollar sizga eltdi bu gaplarni? Bu qanchalik to'g'ri? Yoki ssenariy bor va siz ssenariy asosida ishlayapsiz. Endi mana bunaqa narsada endi kim etadi? Bu misol uchun hammani og'ziga, xalqqa og'ziga elay tut bo'lmaydi deyshadi-yu. Misol uchun boshqa komandaga borsangiz, misol uchun ular boshqa komandadan ana bir xilla bor, biz aytmoqchi emasmiz, bizning komanda axil, misol uchun axil hamma bir-biriga poddershkada-da yordam berib, mana bunaqa qilinglar, mana bunaqa qilinglar. Boshqa komandalar bilan ishlaganmiz-da, misol uchun aytdi, bir-birini ko'ra olmaydiganlar bor. Voy, buni roli mendan ko'payib ketyapti-yu, meniki kamayib ketyapti-yu deydigan narsalar bor-da. Bizda unaqa narsa yo'q. Bizda unaqa narsa ham yo'q. Misol uchun ssenariy ham hammasi o'ylangan narsa bo'yicha, yo'lma-yo'lakay, og'zaki-og'zaki ketmaydi. Hayotingiz, ijodingiz yo'lida hamisha mana shunday bir-birini tushunadigan jamoalar uchrashini va do'stona guruh bo'lishini sizlarga tilab qolamiz. Toki ochiq munosabatlar bo'lsa, samimiy munosabatlar bo'lsa, ijrochilar ham mana shu u yerda ijod qilayotgan insonlar ham ko'ngillaridagi bor, o'zlarining ichlaridagi bor iqtidorlarni ham namoyish etadilar. Sizlarga esa tilab qolardikki, hamisha o'zingizga ma'qul bo'lgan, o'zingizga manzur bo'lgan, ko'nglingiz to'lgan, qaysidir ma'noda ko'nglingiz to'lgan rollarni xalqimizga, yurtdoshlarimizga taqdim etishda hech qachon xormang, tolmang va mana shunday yaxshi loyihalarni hali ko'p-ko'pini bizga tele tomoshabinlarimizga taqdim etishingizni tilakdoshimiz. Xudo xolisin inshaalloh. Hurmatli tele tomoshabinlar va aziz mehmonlarimiz, hozir birgalikda Omon maslahat sahifasini tomosha qilsak-da, kayfiyatimizni ko'tarsak va o'zimiz uchun kerakli bo'lgan maslahatlarni olsak. Marhamat.